Azizlar, bugun sizlarga yana bir hangoma aytib bermoqchiman. Qishlog'imizda Mo'min ismli mo'mingina dehqon yigit yashaydi. O'zi mehnatkash, oq ko'ngil, to'g'ri so'z yigit, ammo biroz soddaligi bor-da. Qishlog'imiz qozisi bilan savdogar negadir mo'minni unchalik yoqtirishmaydi. Bu voqea mo'min sigirini sotgani bozorga ketayotgan kundan boshlandi. Ha, mo'min voy, sigirni yetaklab olib qayoqqa ketyapsan? Bozorga. O, bozor bugun qaynayapti. Xaridorlar osmondan yog'ilganday. Sigiring o'zi ham rosa yetilibdimi? Ammo uni birov sotib olishiga ko'zim yetmayapti-da. Nega endi? Chunki dumi juda ham uzun ekan. Hozir dumsiz sigirga talab katta. Tovba, dumsiz sigirni nima qilisharkin? Unaqada sigir mudumini kesib tashlasam ham bo'larkan. Keser, keser. Barakalla. Xo'sh qalay. Endi sigirimga boy xaridor topa. Voy noinsoflari. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Topiladi. Albatta topiladi. Faqat shu shoxi ishni belga tepmasa bo'ldi-da. Xaridorlarga shoxdor sigirlar yoqmaydi. Yana uning quloqlari ham cha uzun ekan. Uzun? Ko'rmayapsanmi? Eshakning quloqiga o'xshab shalpayib yotibdi-ku. Tezroq bor, mo'min. Bo'lmasa badavlat xaridorlardan quruq qolasan. Ha, rostdan ham eshakniki o'xshar ekan. Voy tentak, esini yeb qo'yibdi bu bola. Olay, birodar. To'yga buyursin. Qani, barakani bering. Yaxshi kuningizga yarasin. Ey, sotaman deb bechora molini ahvolga solibdi. Mol emas, tasqara-ku, qaysi ahmoq uni olardi. Senga shunday qilishni o'rgatganga bizdan salom aytib qo'y. Izza bo'lgan mo'min bir amallab olomon orasidan chiqib oldi. Keyin sigirini qassobga arzimagan pulga sotib qishloqqa qaytibdi. Shunda uni uchratib qoldim. Ha, Mo'mintoy, namuncha qovog'ingdan qor yog'yapti? Nimasini aytasiz? Laqmaligim tufayli doim pand yeb yuraman. Mo'min bo'lib o'tgan voqealarni oqizmay tomizmay gapirib berdi. Ha, juda soddasan-da inim. Hech zamonda shu odamlardan to'g'ri maslahat chiqqanmi? Mayli, bo'lar ish bo'pti. Endi kuyinmay uyingga bor. Mana ko'rasan, tez kunda qiziq ishlar bo'ladi. Ertasi kuni bozordan ikkita quyon sotib oldim. Xotin? Labay. Kechqurun obro'li mehmonlar kelishadi. Sen yaxshilab dasturxon tuzab qo'y. Qanaqa obro'li mehmonlar ekan? O'shanda ko'rasan. Biz kelganimizda nega xayollab qoldinglar? Xizmatkorimiz allaqachon kelib tayinlagan ishlaringizni aytdi desang bo'ldi. Bizni xizmatkorimiz bormi? Mana ikkitasini olib keldim. Voy toba. Bittasini tandirning tagiga joylaymiz. Ikkinchisini o'zim bilan olib ketaman. Ana. Ha, jonivor. Xo'sh, aytgan gaplarimni eslab qoldingmi? Ha, hammasini aytganingizdek qilaman. Dumini kesdi. Oxirini kesdi. Bu deyman, afandim. Bedana xo'roz urushtirganlarni eshitgandik. Siz quyon urushtirmoqchimisiz? Yo'q, taqsir. Bu meni dastyorim, yordamchim. Nima ish buyursam, aytganimdan a'lo qilib bajaradi. Yo'q. Shu aqlsiz jonivor dastyorlik qila oladimi? Agar ishonmasanglar, mayli. Gapim rost yo yolg'onligini tekshirib ko'ringlar. Muhtaram mulla, bu masalaga o'zingiz hakamlik qiling. Xo'p, men nima qilishim kerak? Uchchalangiz menikiga mehmonga borishga rozi bo'lsangiz, mayli, biz rozimiz. Darrov uyga bor. Bekanga ayt,
mantiqilsin, qazib pishirsin. Ikkita tarvuzni hovuzga solib sovutib qo'ysin. O'zing ham qarash var. Sabzi piyoz tozalagin. Pochog'i o'zingga. Nasriddin, nima bizni ahmoq deb o'ylayapsizmi? Shu ishlar til zabonsiz maxluqqa buyuriladimi? Taqsir, aytdim-ku, meni quyonim oddiy quyon emas, juda farosatli. Uyga borganingizda o'zingiz ko'rasiz. Oradan 2 soatlar o'tgach, qozi, savdogar va mullani yetaklab uyga yo'l oldik. Qani, marhamat qiling. Kelinglar. Oy, voy. Xotinim aytganlarimni bisyor qilib qo'ygan ekan. Ajoyib-ku. Xush kelibsizlar, mehmonlar. Nega buncha xayollab qoldinglar? Xizmatkorimiz allaqachon kelib hamma tayyorlagan ishlaringizni aytdi. Yaxshi ham shu dastyorimiz bor. Quyoningiz ko'rinmaydi, Mulla Nasriddin. Ha, o'zi qayoqda? Quyonimmi? Ana, tandirni tagida. Ha. Yo'proy, mehmonlar mazza qilib yeyishdi, ichishdi. Dimoqlari chog' bo'ldi. Sizni juda hurmat qilaman, Nasriddin. Menga bir yaxshilik qiling. Shu quyonni menga soting. Yaxshi, menga soting. Oy. Bo'ldi. Men birinchi bo'lib so'radim. Nasriddin bahosini ayting. Meni og'ir ahvolga solib qo'ydingiz. Dastyorsiz o'zim nima qilaman? Keyin uni juda qimmatga olganman. Naqd 100 tillaga. 100 tillaga? Mayli. Bu hali hammasi emas. Uni bir yildan beri anvoyi taomlar bilan boqyapman. Xo'p, cho'zavermay ayting, yana qancha? 50 tillaga xarjladim. Mana sizga 150 tillaga. Oling. Sazangiz o'lmasin. Bu alomat quyonimni sizdan boshqasiga o'lsam ham sotmasdim. Menga bering-chi. Endi u meni dastyorim. Ana ko'rdingizmi? Yugurganniki emas, buyurganniki bo'ldi. Ziyofatni qolgani biznikida bo'ladi. Qani quyonvoy, oyog'ingni qo'lingga olib, uyimga yugur. Yangi bekanga ayt, osh damlasin, dasturxon tuzasin. Men esa mehmonlar bilan boraman. Yuguraman. Qani, marhamat qilinglar. Xush kelibsizlar, qadamingizga hasanot kelinglar. Marhamat. Yo tavba. Oy, xotin. Voyli. Biroz ogohlantirib qo'ymasdan mehmon yetaklab kelibsizmi? Quyon kelib aytmadimi? Esiz joydami? Qanaqa quyon? Bizni yangi dastyorimizda. Sizga nima bo'ldi? Yo ustimdan kulyapsizmi? Bu mug'ambir meni aldatdi. Yo'q. Meni ahmoq qilishga qanday hadding sig'di? Oltinlarimni qaytar. Muhtaram zot, birinchidan sizga quyonimni oling deb yalinganim yo'q. O'zingiz xolijonimga qo'ymadingiz. Ikkinchidan, unga ish buyurishdan oldin qaysi ko'chada, qaysi uyda yashashingizni aytdingiz. Evoh, aytmabman-ku. Ana xolos. Bechora quyon uyingizni topa olmay, hali ham sarson bo'lib yurgandir, taqsir. Quyonimni ko'rmadinglar? Alomat quyonimni ko'rmadingizmi? Quyonimni ko'rmadinglarmi? Bo'lgan voqeani gapirib berganimda, mo'min ham qoyil qoldi. Mana mo'min toy. Voy bo. Qoyilman sizga. Alomat quyonimni ko'rmadinglarmi? Quyonimni ko'rganlar bormi? Alomat quyonimni ko'rmadinglarmi?